Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, kanalimiz a'zolari. Bugungi demak trigonometriya mavzumizda aniqlan sohasiga e'tibor berish kerak bo'lgan trigonometriya tenglamalar va turli tenglamalar bo'ladi. Endi har doim ham demak trigonometriya tenglamani yechayotgan paytda topilgan ildiz dastlabki tenglamani qanoatlantirmasligi mumkin. Sababi trigonometriya o'sha ifodalarda tangens x yoki kotangens x ifoda ishtirok etsa, tangens x yoki kotangens x har doim ham ma'noga ega bo'lavermaydi. Yoki kasr shaklida bo'lsa, kasr va xaraj nolga aylanib qolishi mumkin. Umuman, demak, funksiyaning aniqlanish sohasi degani bu o'sha x argumenti qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlar to'plami. Demak, topilgan ildizimiz berilgan o'sha x argumentni albatta qanoatlantirish kerak. Demak, bunga oid masalan misol ko'radigan bo'lsak, a misolimiz. Bizga quyidagi tenglam berilgan, masalan, tangens x taqsim 1 minus cosinus x teng 0 tenglama minus pi, demak 3 pi oraliqda nechta yechimga ega ekanligi so'ralgan. Bu tenglamani yechish uchun kasr qachon 0 ga teng bo'ladi? Qachonki surat 0 ga teng bo'lsa, birinchi demak tangens x suratda tangens x bo'lgani uchun 0 ga tenglashtiramiz. Ikkinchi, endi bu ifoda ma'noga ega bo'lish uchun mahraj 0 ga teng bo'lmasligi kerak. 1 minus cosinus x imiz teng emas 0 bo'lishi kerak. Mahraj hech qachon 0 ga teng bo'lmaydi. Demak, bundan cosinus x teng emas 1 ekanligi kelib chiqadi. Hop, 3-chi holat, endi tangens x ifoda ma'noga ega bo'lish uchun tangens x teng sin x taqsim cosinus x qilsak, demak cosinus x teng emas 0 bo'lishi kerak. Demak, tangens x imiz ma'noga ega bo'lish uchun cosinus x teng emas 0 bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, tangens x teng 0 tenglama albatta ikkita mana shu shartni qanoatlantirish kerak. Demak, tangens x teng 0 tenglamani yechimi, demak, arc tangens 0 plus pn bo'ladi. N tegishli, demak, z. Bundan x teng arc, demak, tangens 0 da 0 ga teng, 0 ga pn ni qo'shsak pn bo'lar ekan. Mana shu yechim bo'ldi. Endi mana shu topilgan yechim mana shu ikkita shartni qanoatlantiradimi yoki yo'qmi? Shuni tekshiramiz. Bunda cheksiz ko'p yechimlar bor. O'sha yechimlar ichida qaysilari mana shu aynan ikkita shartni qanoatlantiradi? Buning uchun birlik aylanadan foydalanamiz. Birlik aylana degani tenglama ildizlarini 0 2 pi kesmada tasvirlaymiz degani. Mana 0 qo'ysak, n o'rniga 0 qo'ysak 0 bo'ladi. Topilgan mana shu 0 ni olib qo'yamiz bu yoqqa. Cosinus 0. Cosinus 0 1 ga teng bo'lib qoladi. Shartga ko'ra 1 ga teng bo'lmasligi kerak. Demak, bu 0 chet ildizi bo'ladi. Xo'p, endi bir qo'ysak pi ga teng bo'ladi. Mana pi. Hop, demak aylanib kelsa, demak pi gradusli burchaklar. Endi bu nuqta emas, aynan mana shu burchak pi bo'ladi. Hop, endi pi ni olib borib qo'ysak, cosinus pi minus 1 1 ga teng emas, qanoatlantiradi. Cosinus pi minus 1 0 ga teng emas, demak qanoatlantiradi. Demak javob mana shu pi ni olamiz. 2 qo'ysa n uni 2 pi bo'ladi, shu nuqtaga keladi. Bu nuqta chet ildizi bo'lib chiqib ketdi. Endi birlik aylanadi faqat pi ekan javob. Demak, umumiy javob bo'ladi endi x teng pi ga 2pn ni qo'shib qo'yamiz. Demak, pi plus 2pn n tegishli z bo'ladi. Demak, berilgan tangens x taqsim 1 minus cosinus x teng 0 tenglamani yechimi x teng pi plus 2pn bo'lar ekan umumiy holatda. Endi bu tenglamani minus pi 3pi oralig'idagi ildizlarni topish so'ralgan. Buning uchun n o'rniga qiymat beramiz. Masalan, n teng minus 1 da hisoblasa x teng minus pi chiqadi. Demak, olamiz. Hop, n teng 0 qo'ysak hop, x teng pi bo'ladi. Demak, olamiz. Hop, va n teng 1 qo'ysa x teng 3 pi bo'ladi. 2 qo'ysa oshib ketib qoladi, demak, oraliqda kesmamizda. Demak, javob 3 ta yechimga ega ekan berilgan oraliqda. Bu, demak, a misolimizda hop, yechimi. Xuddi shunday endi shunga o'xshagan keyingi misol edi. B misolni ko'radigan bo'lsak. Hop. Demak, B misolga o'tamiz. B misolimiz ko'rinishi quyidagicha. Kotangens, demak, x taqsim 1 plus sinus x teng 0 tenglama 0 5 pi kesmada nechta yechimga ega ekanligi so'ralgan. Bu ham, demak, yuqorida ta'kidlaganimizdek, kasr, demak, 0 ga teng bo'lishi uchun birinchi kotangens x teng 0 bo'lishi kerak albatta. Hop, ikkinchi mahraj teng emas 0 bo'lishi kerak. 1 plus sin x teng emas 0. Hop, bundan sin x teng emas minus 1 ekanligi kelib chiqadi. Va uchinchi holat, endi kotangens x demak ma'noga ega bo'lishi uchun kotangens cosinus x taqsim sin x desak, sin x teng emas 0 bo'lishi kerak. Demak, berilgan mana kotangens x teng 0 tenglamani yechimi albatta ikkita shu shartni qanoatlantirish kerak. Hop, endi mana buni yechadigan bo'lsak, arc cotangens 0 plus pm bo'ladi. Arc cotangens 0 da pi taqsim 2 ga teng.
plus pm bo'larkan. N tegishli z. Yani bu yechim mana ikkita shartni qanoatlantirish yoki qanoatlantirmasligini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun birlik aylanadan foydalanamiz yana. Hop, birinchi n o'rniga 0 qo'yamiz. 0 qo'ysak, demak pi taqsim 2. Pi taqsim 2 ni olib borib qo'ysak, sin pi taqsim 2 minus 1 ga teng emas. Qanoatlantiram. Sin pi taqsim 2 0 ga teng emas. Demak, bu yechimni olamiz. Hop, keyin 1 qo'yamiz. 1 qo'ysak 3 pi taqsim 2 bo'ladi. Bitta aylanib kelsa 3 pi taqsim 2 bo'ladi. Hop, 3 pi taqsim 2. Sin 3 pi taqsim 2 da minus 1 ga teng bo'ladi. Demak, o'zidan chetildiz bo'ladi, chiqib ketadi. Bittasi qanoatlantirmasa bo'ldi. Demak, birlik aylanadi faqat pi taqsim 2 ekan yechim. Demak, umumiy yechim javob x teng pi taqsim 2 plus 2 pi m bo'lar ekan. Berilgan tenglamani bu yechimi bo'ladi. Endi bizda 0 va 5 pi oralig'idagi ildizlarni sonini topish so'ralgan. Demak, n ga qiymat beramiz. N teng masalan 0 qo'ysak, x teng pi taqsim 2 0 dan boshlaganmiz. Va 1 qo'yamiz. X teng, demak 5 pi taqsim hop 2 bo'lar ekan. Hop 2 qo'ysak endi x teng demak 2 qo'ysak 4 pi bo'ladi. Plus pi taqsim 2 9 pi taqsim 2 bo'ladi. Hop 3 qo'yadigan bo'lsak 6 pi bo'lib oshib ketib qoladi. Demak javob bu tenglamamiz ham berilgan oralig'da, demak 3 ta yechimga ega bo'lar ekan. Xuddi shunday endi keyingi turdagi aniqlanish sohasiga e'tibor berish kerak bo'lgan trigonometrik tenglamamiz. Yana bu misollarda albatta yaxshilab tushunib, daftarga yozib olishga harakat qilishlaringiz kerak. Keyingi endi S ko'rinishidagi misolimiz. Iz ostida 1 minus cosinus x. Iz ostida 1 minus cosinus x teng sinus x. Berilgan tenglamani PU, demak 3P oralig'idagi ildizlari yig'indisini topish so'ralgan. P3P oralig'idagi demak ildizlar yig'indisi. Hop, demak bu tenglama demak ham trigonometrik tenglama qatnashyapti, ham ildiz, ya'ni irratsional tengsizlik. Endi birinchi navbatda bunaqa demak tenglama yechish uchun ildizni qutirib olish kerak. Ildizni qutirish uchun ikkala qismini kvadratga boshlash kerak. Kvadratga ko'tarishdan oldin buni demak aniqlanish sohalariga e'tibor beramiz. Demak 1 minus cosinus x'imiz albatta bu 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Chunki ildizni ichi har doim 0 dan katta yoki teng. Bundan cosinus x kichik yoki teng 1 bo'ladi. Cosinus x ning qiymatlarida bular minus 1 va 1 kesimadan iborat bo'lganligi uchun har doim 1 dan kichkina bo'ladi. Demak x tegishli r bo'ladi. Topilgan ildizni bunga tekshirayotish shart emas. X ni xohlagan qiymat qo'ysak, bu ma'noga ega bo'lar ekan. Hop, ikkinchi endi ildizdan har doim nomanfiy son chiqadi, 0 yoki musbat son chiqadi. Demak sinus x'imiz albatta 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Va uchinchi holat endi kvadratga oshirsak bo'ladi. Ildiz ostida demak 1 minus cosinus x ning kvadrati teng sinus x ning kvadrati bo'ladi. Endi buni ildiz yo'qoladi. 1 minus cosinus x bo'ladi teng sinus kvadrat x turni 1 minus cosinus kvadrat x yozsak bo'ladi. Birlik ketar ekan, plus qilib bu yoqqa o'tkazamiz. Cosinus kvadrat x ning cosinus kvadrat x minus cosinus x teng 0 bo'ladi. Bundan cosinus x ni xosdan tashqariga chiqarib olamiz. Cosinus x minus 1 teng 0 bo'ladi. Hop, bu tenglamani yechish uchun har bir 0 ga tenglashtiramiz. Demak, cosinus x teng 0 bo'ladi va buni 0 ga tenglashtirsak, cosinus x teng 1 bo'ladi. Ikkalasi ham maxsus holat, x teng 0 da pi taqsim 2 plus pn n tegishli z va cosinus x teng 1 da x teng 2 pm bo'ladi n tegishli z. Endi ikkita yechim chiqdi. Shu ikkita yechim mana shu sin x katta yoki teng 0 shartni qanoatlantiradimi yoki yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Birinchi mana bu yechimni tekshirib ko'ramiz. X ning pi taqsim 2 plus pn. Buning uchun birlik aylanadan foydalanamiz. Xo'p, 0 qo'ysak pi taqsim 2 bo'ladi. Pi taqsim 2 da sin pi taqsim 2 1 bo'ladi, 1 0 dan katta yoki teng bo'ladi, demak qanoatlantiradi. Xo'p, 1 qo'ysak endi 3 pi taqsim 2 bo'lar ekan. Xo'p, 3 pi taqsim 2 da sin 3 pi taqsim 2 da minus 1 bo'ladi. Minus 1 0 dan katta yoki teng bo'lmaydi. Bu demak chetildiz bo'ladi. Demak x teng pi taqsim 2 plus pn yechim umumiy holatda quyidagi yechimga o'zgarar ekan. Demak pi taqsim 2 faqat qanoatlantirganligi uchun hop x teng pi taqsim 2 plus 2 pn bo'ladi buni yechimi. Keyingi yechim endi x teng 2 pn. Hop mana buni tekshirmasak ham bo'ladi. Mana cosinus x teng 1 bo'lgan paytda o'zi sin x'imiz har doim 0 bo'ladi. 0 katta yoki teng 0 bo'lib ma'noga ega bo'laveradi. O'z birligi aylanadi, faqat n o'rniga 0 qo'ysak 0 chiqadi. Sin 0 la bor qo'ysak 0 katta yoki teng 0 ma'noga ega bo'ladi. Demak bu to'laligicha yechim sifatida qabul qilinadi. X teng 2 pm bo'ladi. Buni to'laligicha olishimiz kerak ekan.
Ha, demek belirgen tenglama ne yeçilme? Demek x'in pi tasma 2 plus 2 pi'in ve x'in 2 pi'in bola. Yani bizden pi 3 pi oralıdaki ilizlerini topuşu soralım. Birinci x'in pi tasma 2 plus 2 pi'inini ilizlerini topağımız. O, 0'dan başlayalımız. Demek n'in 0'da. X'in demek pi tasma 2 boladı. O, 1 ham koyarken bize. N'in 1 koysak, x'in 1 plus pi tasma 2 yarım pi bularken. 2 yarım pi. Abi 2 koysa başı pita oraya aldı. Endi bunsini geçirme topağınız. Endi onun nge pi 3 pi oraya aldı çöğe fakat 1 olarak. Yani. Endi 1. 1 koysak 2 pi bula. X'in 2 pi bula. X'in demek 2 pi buldu. Endi bu oraya aldı demek. Elizler. Bir oda fakat n'in 0'da x'in pi tasım 2 bu arada düşmeydi. Pi 3 pi aralığı düşmeydi. Bana bu ketiliz bula. Bunu olmasılığımız gerekirken. Ketiliz bula da bunu olmayalımız. Fakat şu ikkalası kolarken. İkkalası demek. Bana şu başka yok elizler. Bu arada düşerdi. Demek elizler yığınsın topçu soralgi. 2 pi'ye demek 2 yarım pi'de koşarımız. 2 pi plus 2 yarım pi. Sablasak demek 4 yarım pi çıkarken cevap. Kengi mavzumuz demek türlü tinglamalar. Ve türlü tinglamada trigonometriyaga oid türlü ko'rinishdagi tinglamalar beriladi. Bu tinglama yechish uchun shu paytgacha o'rganilgan trigonometrik tinglama yechish xossalaridan foydalanish kerak. Yoki o'sha trigonometrik ayniyatlardan foydalanib sodda ko'rinishga keltirishimiz kerak bo'ladi. Ayrim misollarda demak aniqlan sohasiga ham e'tibor beriladi. Masalan, misol ko'radigan bo'lsak, A misolini turli tenglamalarga. Masalan, to'r darajasi cosinus kvadrat x plus cosinus x teng 1. Tenglamani yeching. Bunaqa ko'rinishdagi demak tenglamani yechish uchun to'r darajasi bu ko'rsatkichli tenglama ham trigonometrik ham ko'rsatkichli. To'r darajasi demak 0 deb olamiz. Asoslarni bir xil qilib oldik. Darajalarni tenglashtirib qo'yamiz. Demak, cosinus kvadrat x plus cosinus x teng 0 bo'lishi kerak ekan. Cosinus x xosdan tashqariga chiqariladi albatta. Hop, cosinus x plus 1 teng 0. Ko'rinishdagi tenglama hosil bo'ladi. Buni har birini 0 ga tenglashtirib, hop, ishlaymiz. Demak, birinchi cosinus x teng 0 bo'lishi kerak. Hop, ikkinchi, hop, bunni 0 ga tenglashtirsak, cosinus x teng minus 1 bo'ladi. Demak, cosinus x teng minus 1. Bundan demak x teng pi tasim 2 plus pm bo'ladi. Buni yechamiz. Bundan x teng minus 1'da demek pi plus 2 pi n bala. Demek cevap ki 2 lasını hem kırtışımız gerek. Demek cevap hop demek x ten pi tasım 2 plus pi n ve x ten pi plus 2 pi n bala. Bu türlü korunçtaki dinamalarda birinci misalımız dedi. Hop, endi ikkinchi misolga o'tamiz. Ikkinchi misol misolgina demak, murakkabroq misol. Va variantlarda, testlarda juda ham ko'p uchraydigan misol hisoblanadi. Hop, keyingi misolimiz demak, bir misol bo'ladi bizda. 3 darajasi demak, 1 taqsim 2 plus logarifm 3 asosiga ko'ra cosinus x plus 6 darajasi 1 taqsim 2 teng 9 darajasi demak, 1 taqsim 2 plus logarifm 9 asosiga ko'ra sinus x. Tenglamani yeching degan misol. Endi bu yerda birinchi navbatda aniqlan sohasiga e'tibor berish kerak. Birinchi, demak, cosinus x'imiz logarifm ostida turgani uchun albatta 0 dan katta bo'lishi kerak. Ikkinchi, sinus x ham demak logarifm ostida turganligi uchun u 0 dan katta bo'lishi kerak. Keyin bu tenglamani yechishni boshlaymiz. Daraja xossalaridan foydalanamiz. Daraja xossalariga ko'ra buni 3 darajasi 1 taqsim 2 ko'paytiruv 3 darajasi logarifm 3 asosiga ko'ra cosinus x deb yozsak bo'ladi. Plus 6 darajasi 1 taqsim 2 ning izosi 6 deb yozsak bo'ladi. Teng. Buni ham 9 darajasi demak 1 taqsim 2 ko'paytiruv 9 darajasi logarifm 9 asosiga ko'ra sinus x daraja xossasiga ko'ra. Demak, bu izosi 3 ga teng bo'ladi. Demak, bu asosiy logarifm ayniyatiga ko'ra cosinus x ga teng bo'ladi. Plus izosida 6 teng. Bu 3 ga teng bo'ladi. 9 darajasi 1 taqsim 2 bu asosiy logarifm ayniyatiga ko'ra sinus x ga teng bo'ladi. Endi tenglamani izosi 3 ga bo'lib yuboramiz. Ha, barchasini. Demak, izosi 3 ga bo'lsa, demak cosinus x bo'ladi, plus 1, demak izosi 2 bo'ladi,
teng ve izosda 3 bo'ladi. Sinus x bo'ladi. Xo'p, endi bir tomonni o'tkazamiz noma'lumlarni. Cosinus x demek minus izosda 3 sinus x teng minus izosda 2 bo'ladi. Va tenglamani 2 ga bo'lib yuboramiz. 2 ga bo'lib yuborsak 1 taqsim 2 cosinus x bo'ladi minus izosda 3 taqsim 2 sinus x bo'ladi teng minus izosda 2 taqsim 2 bo'ladi. Va qo'shimcha burchak kiritamiz. Demek mana bu 1 taqsim 2 ning o'rniga cosinus demek 60 gradus yozsak bo'ladi yoki pi taqsim 3 yozsak bo'ladi. Ko'paytirib demek cosinus x minus demek izosda 3 taqsim 2 ning o'rniga demek sinus pi taqsim 3 yozamiz. Ya'ni sinus 60 gradus. Ko'paygan sinus x teng minus izosda 2 taqsim 2 bo'ladi. Bu formulamizga ko'ra demek cosinus x plus pi taqsim 3 teng minus izosda 2 taqsim 2 bo'ladi. Va bu demek formula bo'lib qoldi. Bundan demek x plus pi taqsim 3 ni topadigan bo'lsa oddiy logaritmik, oddiy trigonometrik tenglama bo'lib qoldi. X plus pi taqsim 3 demek plus minus bo'lishi kerak. Arc cosinus minus izosda 2 taqsim 2 3 pi taqsim demek 4 ga teng plus 2 pi n bo'ladi. Endi bu tenglamani ikkitaga bo'lib ishlaymiz. Bitta plus, bitta minusligini olamiz. Endi birinchi holatda e'tibor beramiz bu yoqda endi. Birinchi demak plus birinchi plusligini olamiz. Demak x plus demak pi taqsim 3 teng bo'ladi 3 pi taqsim 4 plus 2 pi n bo'ladi. Endi tekshirsak, bundan x topadigan bo'lsa 3 pi taqsim 4 dan pi taqsim 3 tayyoramiz. Umumiy makhraj 12 bo'ladi 9 pi minus 4 pi. Demak tepada 5 pi taqsim 12 plus 2 pi n bo'lar ekan. Endi ikkinchi holat minusligini olamiz. X plus demak pi taqsim 3 teng minus 3 pi taqsim 4 plus 2 pi n bo'ladi. Bundan x topish uchun demak minus 3 pi taqsim 4 bu yoqqa demak minus pi taqsim 3 bo'lib o'tadi. Plus 2 pi n. Soddalashtirsak x teng bunga demak 3 dan 9 4 minus 13 pi taqsim 12 plus 2 pi n bo'lar ekan. Endi ikkita yechim chiqdi. Shu ikkita yechim berilgan mana cosinus x katta 0 va sinus x katta 0 sharti qanoatlantiradimi yoki yo'qmi? Buni tekshirib ko'rishimiz kerak. Birinchi 5 pi taqsim 2 plus 12 pi 2 pi n'ni ko'ramiz. Birlik aylangiga tekshirib ko'ramiz. 0 qo'ysa 5 pi taqsim 12 bo'lar ekan. Mana 5 pi taqsim 12 taxmini. 5 pi taqsim 12 birinchi chorakda bo'ladi. Cosinus ham sinus ham birinchi chorakda musbat, demak izni olamiz. Demak, birlik aylangida faqat 5 pi taqsim 12 bo'lganligi uchun, demak bu to'laligicha yechim qanoatlantirar ekan. Ikkala shartni ham. Demak, olamiz buni. Xo'p, ikkinchi bu ildizda endi birlik aylangiga qo'yib ko'ramiz. Birlik aylangiga qo'yib ko'ramiz. 0 qo'yib bo'lmaydi. 1 qo'ysak 2 pi minus 13 pi taqsim 12 bo'lar ekan. 24, 24 dan 13 desa 11 pi taqsim 12 bo'ladi. 11 pi taqsim 12 yani ikkinchi chorak bo'ladi. 11 pi taqsim 12 ikkinchi chorakda kosinusimiz manfiy bo'lib qoladi. U 0 dan katta bo'lmaydi. Shuning uchun chet ildiz bo'ladi. Bu demak chet ildiz bo'ladi. Endi 1 qo'ydik. Endi 2 qo'y bo'lmaydi. 2 qo'y bo'lmaydi. 2 qo'ysa birligi aylanib oshib ketadi. Demak, buni birorta ham yechimi berilgan tenglamani qanoatlantirmas ekan. Umumiy holatda bu chet ildiz bo'lib chiqib ketadi. Chet ildiz. Demak, javob bizda qoladi faqat x teng 5 pi taqsim 12 plus 2 pi n tegishli z bo'ladi.